Assalomu alaykum barchaga. Biz yana qaytdik. Ba'zi sabablarga ko'ra video darsliklarimiz chiqmayotgandi. Endi hammasi joy-joyiga tushib ketdi. Endi video darsliklarimiz chiqib boradi. Uzilishlar bo'lmaydi. Bugungi video darslik demasak ham bo'ladi. Ya'ni ko'pgina obunachilarimiz va o'quvchilarimiz tomonidan savollar berilgandi. Ya'ni Hexabox sayti yangilandi. Yangilangandan keyin interfeysi o'zgarib ketdi. O'sha interfeysni qanday qilib biz topolmayapmiz darsliklarini yoki o'zgarib ketgan, qiynalyapmiz deganliklar uchun yana qaytadan video qilib chiqyapman. Boshladik, bo'lmasa ko'rib chiqamiz. Xboxga kiramiz. Ya'ni oldingisi soddaroq edi. Buni sal murakkabroq qilib bizga ko'rsatib berishgan, ya'ni chiqarishdi. Buni ham tushunish oson, ya'ni tushunib olgandan keyin oson bo'ladi to'g'risi. Hamma narsa tartib bilan bo'lgan bu yerda. Ya'ni birinchi saytdan ro'yxatga o'tganimizdan keyin dashbord qismiga kiramiz. Ya'ni dashbord qismida nimalar bor? Misol uchun biz mana shu kiber xavfsizlikda, ya'ni saytdan qaysidir yo'nalish bo'yicha ro'yxatdan o'tib qo'ygan bo'lsak, o'sha yo'nalishimiz turadi. Ya'ni Junior Cyber Security bo'yicha va undagi darslar modulini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qaysi qilingan, qaysi qilinmagan. Ya'ni 20 ta modul, 10 tasi ochilgan ekan. Bu turadi yoki jarayondagi modullarimiz. Aynan hozirgi vaqtda qaysini ochganmiz, o'shani o'qiyapmiz. O'shani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'ng tomonimizda esa kubiklarimiz. Misol uchun 49 tagina kubikimiz qolgan. Va voucher. Bu voucher o'sha sertifikat bo'yicha imtihonga o'sha kirishimiz uchun kerak bo'ladigan voucher. Sotib olsangiz birga o'zgaradi. Va bizga berilgan daraja ballar desak bo'ladi. Offensive bo'yicha darslar 14.8%, defensive bo'yicha hali 0, general bo'yicha 43.8%, purple bo'yicha 0%. Ya'ni darslar bo'yicha progresslarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va uni pastida jarayondagi modullar, biz ochib qo'ygan modullarimiz. Bu bizga yoqqan darslarni qo'yib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni darslarimiz ustida, ya'ni yo'lakchani bosib qo'ysak, shu yerga qo'shiladi. Ya'ni tez topib olishimiz mumkin bo'ladi o'sha darsni. Va yo'llar, bularni ko'rib chiqamiz. Va kutubxona joyiga o'tamiz. Library. Bu joyda modullar, ya'ni barcha darslarimiz, yo'llarimiz va sertifikatlarimiz. Modullardan boshlaymiz. Modullar all modulsda turibdi. Ya'ni bizga beriladigan barcha modullar bor. Xuddi TryHackMe saytiga o'xshab qo'yib chiqilgan modullari shunday birin-ketin ko'rib chiqsak bo'ladi. Hali TryHackMe'ni ham ko'rsatib beraman, nasib bo'lsa, ularni ham darslarni boshlaymiz. Ko'rdik, ya'ni barcha modullar. Boya aytganimdek, birorta darsga yo'lakchani bosib qo'ysak, mana bu favorite modulsga o'tadi. Keyin bizga o'sha turlari bo'yicha o'zimiz taxlab chiqsak bo'ladi. Ya'ni kategoriyasini ko'rib chiqamiz. Misol uchun faqat offensiv darslarimiz, hujumkor darslarimiz. Bizga faqat hujumkor darslarni ko'rsatadi. Qiyinchiligini to'g'rilab qo'ysak ham bo'ladi. Fundamental yoki easy, medium, hard. Misol uchun easy darslar. Bu darslar barchasi easy, offensiv. Va yana darajalar 0, 1, 2, 3, 4 darajalar. Misol uchun 1-darajali darslar. Dayanmab bor ekan. Easy 1-darajali yoki 0-darajani ham qo'shib qo'ysak bo'ladi, ikkita qilib. Tushirib qo'yamiz. Turi bo'yicha kichik modul, o'rta modul, o'shalarni ko'rib chiqamiz. Va undan keyingisi bizda mavjudlari, ya'ni qolganlari qaysini ochmaganmiz, ya'ni bularning hammasi ochilgan ekan. Misol uchun easy'ni mediumga o'zgartiraylik yoki hardga o'zgartirib qo'ysak ham bo'ladi. Bunda yo'q ekan. Buni 2-darajali qilib qo'ysak, ya'ni bu darslarni biz ochmaganmiz. Mana bu yerdagi bu 0-darajani ham o'chirib qo'yamiz, mediumni o'chirib qo'yamiz. Available.
Ya'ni bularni biz ochmaganmiz. Yoki bo'lmasa progressda. Ya'ni biz ochib jarayondagi darsimiz. Ya'ni hardda yo'q ekan, easyda. Mana ochib qo'yganmiz, lekin hali to'lmagan darslar. Progressda turibdi. Yoki tugallanganini ko'rsak bo'ladi. Tugallangani ham bunda yo'q ekan. Ikkinchi darajali emas, birinchi darajali darslar. Endi tugallangan ekan. Tugallangan bo'lsa ko'rsatadi. Status yoki yangilangan. Bularni ikkitalarini o'chirib qo'ysak, bizga chiqishi mumkin bo'ladi. Mana yangi darslar, shular yangi chiqqan. Taxlab chiqsak bo'ladi o'zimizga qarab, misol uchun fundamental dars, darajamiz 0-daraja. Fundamental demaylik, shuni birinchi easy deb qo'yaylik. Easy turi regular darslar, bizda jarayonda darslar ko'rsak bo'ladi. Mana shular yoki tugallangan qilib qo'ysak ham bo'ladi. Tugallangani, ya'ni 0-daraja uchun yo'q, 1-daraja uchun aylanib turibdi. Xuddi shunday qilib biz o'zimizga moslashtirib qo'ysak bo'ladi va darslarimiz qiyin emas. Endi yo'llar, qanday yo'llarimiz mavjud kiberxavfsizlik bo'yicha? Aytdik, Junior Cyber Security Analysis yo'nalishi bor. Yoki web pentesterlik bo'yicha yoki pentesterlikni o'zi yoki social tahlilchilar, senior web pentesterlar, Active Directory pentesterlar bo'yicha, IRTM bo'yicha, Junior Cyber Security buni aytdik, Wi-Fi penetrating testing bo'yicha. Misol uchun web pentesting bo'yicha ochsak, har bitta o'sha ish yo'nalishini o'zini darslari bor. Misol uchun mana bu yerda jarayondagi biz ochib qo'yganmiz, bu darsda ham ya'ni bor bu darslarimiz. Bunda 20 ta modul mavjud ekan. Demak, ochish uchun 8-10 ta kubik kerak. Qolganlarini ochish uchun. Biz qolganlarini ochganmiz. Darslarni tugatganingizdan keyin sertifikatni olishimiz mumkin bo'ladi. Boya aytganimizdek, foiz to'lgandan keyin sertifikatga voucher sotib olishimiz kerak bo'ladi. Voucherni olish narximiz, ya'ni misol uchun web exploitation expert bo'yicha $350 yoki web exploitation specialist bo'yicha $210. Ya'ni turiga qarab. Ya'ni birinchi junior cyber security uchun $105, ya'ni boshlovchilar uchun. Va undan keyin penetration testing specialist bo'yicha $210, $210 va $350 darajalariga qarab. Ya'ni biz boya yo'llar dedik-ku, o'sha yo'llarni qaysi biridan boshlasak, ya'ni boshlovchilar o'zi junior cyber security junior darajadagi har bir yo'lni tanlab o'zimizga moslab o'qib chiqib foizini to'ldirib testga kirib chiqsak bo'ladi. Sertifikatlar bo'yicha, ya'ni o'sha darslarning sertifikatlari joylashgan bu yerda. Bularni ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Keyin kubiklarimiz sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Oldindan buni aytgandik, ya'ni 9 ta qolgan ekan. Bu yerda bir marta olinadigan kubiklar, misol uchun $5 da 50 ta, $10 da 100 ta, $20 da 200 ta, $50 da 500 ta kubik beradi. Va tariflar ham bor mana tepada. Misol uchun bu yillik $490 ga 96 ta modul, 5 ta yo'l, ya'ni ish bo'yicha yo'l, 2 ta examen voucher olish mumkin ekan. Bundan ham qilib qo'ysak bo'ladi bir yilga yoki bo'lmasa oylik sotib olsak ham bo'ladi. Menga misol uchun oylik qulay. $8 ga talaba akkaunti bo'lsagina qilsak bo'ladi. Bo'lmasa $18 da 200 ta kubikcha va cheksiz VirtualBox'dan foydalanish hammasida bor. Yoki $38 da 500 ta, $68 da 1000 ta kubikcha sotib olsak bo'ladi. O'zlaringizga qarab, ya'ni mablag'laringizga qarab sotib olasizlar. Xohlasangiz yillik, xohlasangiz oylik. Xuddi mana shunday, unchalik o'zgarish yo'q, lekin darslar dashbord qismi va kutubxona qismida o'zgarishlar bor, sal tushunarsiz bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, lekin darslarning ichki qismlari bir xil.
ko'rinishi salgina farq bo'lishi mumkin ranglarida yoki boshqa tomonlarida. Mana mana bu qismini ochib qo'ysalaringiz darslarni, mavzularini ko'rib turasizlar. Va ranglari salgina o'zgargan bo'ldi. Farq unchalik katta emas. Lekin bo'ladi bu tartibda ham. Ya'ni Trahikmiga o'xshatib chiqishgan. Trahikmini ham ko'ramiz. Narsa bo'lsa mana keyingi videomizda agar mana shu videomiz qanchalik qo'llab-quvvatlasalaringiz, layklarni bosib ko'paytirsalaringiz, nasib bo'lsa buni ham ko'rib chiqamiz. Buni ham yo'llari va darslari mavjud. Yangi boshlovchilar uchun ham zo'r sayt hisoblanadi. Mana Pace yo'llarimiz. Bunda ham Web Fundamentals bo'yicha, Pentesterlik bo'yicha junior yoki offensive, Pentesterlik bo'yicha, defensive bo'yicha ko'rsak bo'ladi. Va buni ham modullari xuddi boya aytganimizdek ko'rib chiqsak bo'ladi. Qiyinchiligini, statusini va mana shunday qilib darslarni ko'rsak bo'ladi. Shunday. Buni nasib bo'lsa keyingi videolarda ko'rsatamiz. Bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Sizlar albatta like bosib, podдержканы bosib turingizlar. Bizdan har bitta darslarni, videolarni chiqarib boramiz. Hammalaringizga rahmat.